Assalomu alaykum, o'rtoqlar, qadrli blogerlar. Darsimizni boshlaymiz. Hammaga ovoz eshitilyapti? Mediumda Sahar maktabi blogerlari degan alohida bir sahifa ochdik. Publication deyiladi. Publikatsiya ingliz tilida yoki rus tilida. O'sha yerga bundan buyon qanaqa blog post yozsalaringiz, o'sha yerda submit qilish, ya'ni shu sahifaga blog postni topshirish imkoniyati bor. O'shanga topshiringlar, keyin mana shu sahifada yozgan bloginglar ko'rinadi. Shu paytgacha yozgan blog postlaringni o'sha kim yuborgan bo'lsa, qo'shib qo'ydim men. Bundan buyon shunaqa qilib hamma blog postlarini bitta sahifada yig'ib boramiz. Tepada Jamshidbek yozibdi, Shoiraxon Nuriddinova yaxshi blog post yozgan ekanlar deb. Turkcha yozibdilar faqat, bu sahifada iloji boricha albatta o'zbek tilidagi bloglar deb yozganmiz, o'zbek tilida bo'lsa sahifaga mos bo'ladi. Umuman yaxshi yozilgan blog postlar, masalan Jamshidbekning futbol haqida yozgan blog posti menga rosa yoqdi. Endi buni albatta futbolga qiziqadigan odamlarga qiziq bo'lishi mumkin, lekin haqiqatdan ham yaxshi bir futboldagi raqobat, muxlislar orasidagi raqobat sog'lom bo'lishi kerak degan ma'noda yaxshi fikrlar bildirilgan. Bugungi darsimiz, endi mana blog ochdik, blog postlar yozishni boshladik. Mana shu blog postlarni targ'ib qilish, o'zimizga o'quvchi auditoriya yig'ish yo'llari haqida bo'ladi. Ya'ni bozor tilida aytganda marketing deymiz bu narsani. Virtual marketing, ya'ni mahsulot yoki siz yozgan maqola ming zo'r bo'lmasin, uni reklama qilmasak, targ'ib qilmasak, bugungi internetda o'quvchi topish juda qiyin. Ya'ni mana yaxshi narsani yozib qo'ydim, odamlar o'zi kelib o'qiydi deyish bu noto'g'ri. Bu xuddi bozorga o'xshaydi internet. Ya'ni bozorda odam ko'p, shu bilan birga sotuvchi ham ko'p. O'zingizni mahsulotingizni kelib qoling, olib qoling, bu nima sifatlarini maqtab, narxini maqtab odamlarga eshittirmaguningizgacha yoningizdagi boshqa sotuvchilar shu narsani qilayotgan bo'lsa, sizni eshitishmaydi xaridorlar. Ya'ni uning molini borib sotib olishadi. Xuddi shuningdek, o'zingizni o'zingizni shu sotuvchidek his qiling va bu mijozlar sizning o'quvchilaringiz, bular xaridor. Bir narsani unutmaylik, o'quvchi juda dangasa bo'ladi. Buni shuncha yillik faoliyatimdan bilaman. Ular o'sha o'qishga erinadi birinchi navbatda. Ular Facebookda bitta maqolani yoki yangilikni ko'rsa, birinchi sarlavhasiga qaraydi, yozilgan kirish gapga qaraydi, o'ziga tortsa, jalb qilsa, 1-2 minut vaqtini olishiga, arzishiga ko'zi yetsa, ana undan keyin havolani ustiga bosib, o'sha maqolani ochib o'qiydi. To'g'ri shunday emasmi? Masalan, o'zimiz ham shunaqamiz. Ya'ni raqobat juda kuchli. Masalan, men yangiliklarni asosan Facebookdagi lentamda o'qiyman. Yangiliklar juda ko'p, 5-6 ta masalan yangilik saytlari, boshqalarga obuna bo'lganman. Har biriga kirib o'qishga menda vaqt yo'q. Shuning uchun o'zimga eng yoqqani, eng e'tiborimni tortgani nigina kirib ochib o'qiyman. Xuddi shunaqa o'zbek tilidagi kontentlar ham juda ko'payib ketgan hozir. O'zbek tilidagi saytlar, maqolalar, bloglar, mana shu kuchli raqobat, kuchli bozordan siz o'zingizning o'rningizni topishingiz kerak. Shuning uchun nafaqat blogerlikni, blog ochishni, yozishni o'rganish, balki endi uni targ'ib qilishni o'rganish ham juda muhim. Shunday emasmi? Hammaga eshitilyapti? Yaxshi. Blogni, demak, targ'ib etish, tarqatishning asosiy platformalari yoki yo'llari nimada? Qisqa qilib kim gapirib beradi? Qo'l ko'tarsanglar mikrofonni beraman.
Ya'ni bugungi auditoriya qayerda o'tiribdi? Biz auditoriyaga borishimiz kerak. Auditoriya bizga kelmaydi. Shuning uchun hozir shu yangiliklar saytlari ham katta-katta tashkilotlar, New York Times bo'lsin yoki Kun.uz, Daryo.uz bo'lsin, O'zbekistondagi saytlarni olsak, hammasi o'quvchilar o'tirgan platformalarga borib yangiligini tarqatyapti. Facebook, Twitter, Instagram va hokazo. Va o'sha yerdan keyin o'quvchilarni saytiga jalb qilyapti. To'g'ridan to'g'ri saytiga kirib yangiliklarni o'qiydigan odamlar odatda kam bo'ladi. Referral deydi, ya'ni uchinchi bir joydan tarqatilgan xabarlar orqali saytga kiruvchilar odatda ko'p bo'ladi. Ayrimlarda audio ovoz eshitish bo'yicha muammo bo'layotgan ekan, yana kimda shunaqa muammo bor? Uzilib qolish holatlari bo'lyaptimi? Audio uzilishi holatlari bo'lyaptimi? Negadir javob berganinglar menga ko'rinmayapti. Hammasi joyidami? Demak, ovoz yaxshi deb yozishyapti. Muammo Baxtiyor sizda, balki sizdagi internetda bo'lishi mumkin. Agar chiqib qayta kirsangiz, balki muammo hal bo'lishi mumkin. Demak, mana Facebook'ni olib ko'raylik. Facebook'da ham hozir o'zbek auditoriyasi yaxshi rivojlangan. Facebook'da bloglarimizni yoki blog postlarimizni qanday targ'ib qilishimiz kerak? Muxlisga gapirmoqchimisiz? Marhamat, sizga mikrofonni beraylik. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Xo'p, yuqorida savol berdingiz, aynan o'quvchi yig'ish yo'llari. Shu bo'yicha bilasizmi, Facebook'dan foydalanayotganimda ko'pincha ko'pchilik blogerlar o'zlarini o'sha blog postlarini Facebook'ka share qilishardi. Shunda hayron bo'lardim, bular buncha maqtashadi deb, shunaqa deb o'ylardimda. Keyin o'sha o'tgan darslar davomida sizga shunaqa savol ham berganman. Shunaqa qilsa endi qanday qarashadi o'quvchilar deb shunaqa derdim. Lekin keyin bilishimcha aynan blog postlarni haqiqat Ovoziz uzilib qoldi, Muxlisa. Boshqalarga eshitilyaptimi yoki? Demak, Muxlisani yo'qotib qo'ydik, lekin fikrlarini tushundik. Agar yana qo'shimcha fikrlari bo'lsa, mikrofonlari yongandan keyin ijtimoiy tarmoqlardan ko'ra unda o'quvchilarni saviyasi davom eting, endi muammo yo'q. ovozingiz kelyapti. Voy, hali shuncha gapim kelmadimi? Eshitdik, o'rtada uzilib qoldi bir necha sekund. Xullas, o'sha Facebook'da auditoriya jihatdan saviya yuqoriroq deymanmi yoki bo'lmasam o'sha umuman saviya yuqoriroq deb aytsam bo'laveradi. Shuning uchun ham qanaqadir reklama qilish, ommalashtirish Facebook'da osonroq. Masalan, men ham keyinchalik o'zimni blogimni ommalashtirish uchun Facebook'da tanlashga qaror qildim va shu bilan birgalikda reklama qilishi o'zi yetmaydi. Bundan tashqari, o'zi yozgan mahsulotimiz sifatli bo'lishi kerak, jamiyat uchun muhim bo'lishi kerak, insonlar uchun qiziqarli bo'lishi kerak. Ana shunda o'quvchilarimiz, aytaylik, soni oshib, kerak bo'lsa taklif, tanqidlar bilan rivojlanib boramiz. Shuni To'g'ri. aytmoqchi edim. Yaxshi, yaxshi fikrlar bildirdingiz, Muxlisa. Haqiqatdan ham maqolangiz, ya'ni Facebook'ta yoki boshqa tarmoqlarda marketing qilishning ming ustasi bo'lmang, zo'r qilmang, lekin baribir rezultat, natija o'sha siz tarqatayotgan mahsulot, ya'ni bizning holatimizda blog post maqolaning sifatiga bog'liq.
agar u o'quvchining e'tiborini tortadigan, o'quvchi yoqtiradigan material bo'lmasa, hatto pulli reklamaga qo'ygan taqdiringizda ham siz kutgan natija bo'lmaydi. Bitta odam kiradi, yoqmaydi, chiqib ketadi. Ikkinchi marta keyinroq sizni boshqa blog postingizga ko'zi tushganda, bu odam baribir yaxshi narsa yoki menga yoqadigan narsa yozmaydi deb kirmasligi mumkin. Va boshida aytgan fikringiz uyalish yoki maqtanchoqlik haqidagi fikrlar. Haqiqatdan ham uyalish kerak emas, bu maqtanchoqlik emas. Siz nimadir yozib internetga qo'ydingizmi, demak boshqalar o'qishini xohlab qo'ygansiz. Agar u shaxsiy kundaligingiz bo'lsa, u daftaringizga yozasiz, uni birovga ko'rsatmaysiz, lekin siz internetga yozyapsiz, demak qanaqadir boshqalar uchun ahamiyatli. Demak bizning holatimizda ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan mavzular bo'lgani uchun albatta buni tarqatishimiz kerak. Facebookda qanday ishlash usullari bor yoki qanday usullarni qo'llash kerak aynan Facebook bilan ishlaganda? Kim gapiradi shu haqda? Qo'limizni ko'taramiz. Rufat, siz shu sohada mutaxassissiz, ancha bilishimizcha, balki siz gapirib berarsiz. Mikrofonda gapirasizmi? Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Facebookda o'sha o'quv materialida yozganingizda sahifa guruhlar bor. Asosan mani fikrim guruhlarda odamlarni yig'igan yaxshi, sababi u yoqda qanaqadir material qo'ygan bo'lsangiz, o'shani kimdir o'qib qoldi, keyin yana kimdir ko'rmoqchi bo'lsa, o'sha guruhda izlash tizimi bor, funksiyasi bor. Sahifada bo'lsa bunaqa funksiya yo'q. Shunisi bilan guruhda ko'proq odam yig'igan ma'qul. Umuman olganda sahifa ham guruh ham ochgan yaxshiroq, ikkalasi bir birini qo'llab-quvvatlab turadigan narsa. Sahifa ochganingizdan keyin maqola joylashtirsangiz, Facebookda shunaqangi narsa bor, reklama qilsangiz bo'ladi, 1 dollar evaziga 800 ta 1000 ta odamga o'sha maqolangizni odamlarga ko'rsatib beradi. Sahifani qachon yoki kim ochish kerak? Nima deysiz shu vaqtda? Sahifani qachon va kim? Ya'ni blogerlikni endi boshlagan, hali bir nomi chiqmagan yoki bir auditoriyasini qo'lga kiritmagan bloger sahifa ochishi to'g'riroq bo'ladimi? Yo, bu to'g'ri bo'lmaydi. U bloger avvalambor Facebookda shaxsiy profil ochib, shunda shu profilni rivojlantirgani ma'qulroq. Undan keyin mashhur bo'lib ketsa, juda ham auditoriya kattalashib ketsa, undan keyin sahifa ochsa to'g'riroq bo'ladi. Yaxshi, rahmat Rufat. Haqiqatdan ham sahifani odatda kimlar ochadi? Masalan, saytlar, yangiliklar saytlari, tashkilotlar yoki qanaqadir mashhur kishilar, qo'shiqchi bo'lishi mumkin va hokazo. Ya'ni bu muxlislar uchun asosan sahifa. Uni sahifani yoqtirdim degan anu tugmachasi bor, like deymiz. O'shani bosiladi va keyin qachon shu sahifaga bir yangi material, maqola tushsa, sizga o'sha bosh sahifangizda ko'rinib turadi. Ya'ni siz yangi blogersiz, endi blog ochdingiz. Siz uchun targ'ibotni o'sha guruhlarda va shaxsiy profilingiz orqali boshlaganingiz yaxshiroq, chunki shaxsiy profil bu faqat do'stlaringizga ko'rinadi birinchi navbatda. Do'stlaringiz uni yoqtirsa yoki uni baham ko'rsa, u do'stlaringizni do'stlariga ko'rinadi va hokazo. Guruhlar esa masalan yo'nalishga qarab, agar siz ta'lim haqida blogerlik qilayotgan bo'lsangiz, Facebookda shu asosan ta'limga bag'ishlangan yoki mana bu IELTS chet elda o'qish bo'yicha maxsus guruhlar bor. O'shalarga targ'ib qilib qo'yishingiz mumkin. Ayrim guruhlarda cheklovlar bo'ladi, ya'ni qo'ygan postingizni oldin guruh admini ma'qullashi kerak yoki guruh adminiga bevosita bog'lanib, shunaqa blogim bor, shunaqa foydali maslahatlar yozib turaman, iltimos
qo'ygan blog postlarimni guruhingizga qo'yib turing deb iltimos qilsangiz, agar yaxshi, haqiqatdan ham yaxshi ma'lumot bo'lsa, ular yo'q demaydi. Facebookda Fatima yozyapti. Facebookda o'quvchi yig'ishning bir necha usullari bor. O'z profilingizda blog post qo'yish, yozayotgan mavzularingizga mos guruhlarda post qo'yish va shaxsiy sahifa ochish. To'g'ri, shular haqida hozir gaplashdik. Masalan, blogerlardan kimlarni bilasiz? O'zining shaxsiy sahifasini, ya'ni page, stranitsa, profili bor, profildan tashqari sahifa ochgan qaysi blogerlarni bilamiz? Misol keltira olasizlarmi o'zbek tilidagi blogerlardan? Bu haqda o'quv matnida ham bir kishini misol qilib yozgandik. Xushnudbekni hamma biladi menimcha deb yozyapti Jamshidbek. Haqiqatdan ham Xushnudbek Xudoyberdiyev huquqshunos, o'zining o'sha sayt sifatidagi blogiga ega va mana shu blog uchun alohida sahifa ham ochgan. Nodir Zokirov ham sahifasiga ega, to'g'ri. Bu Nodir Zokirov o'tgan safar o'quv mashg'uloti o'tib berdilar video blogging bo'yicha. O'zining YouTube'da kanali bor va Facebook'da shaxsiy profilidan tashqari sahifasiga ham ega. Umuman o'quv mashg'uloti qanday o'tdi? Shunga qiziqib video blogerlikni boshlash arafasida turgan o'quvchilarimiz bormi? Mediumga ham videolaringizni qo'yishingiz mumkin. Ya'ni o'sha masalan YouTube'da kanal ochsangiz, o'sha kanaldagi videoni embed qilib, ya'ni o'sha boshqa saytlarga qo'yish uchun beriladigan maxsus kodini olib, Mediumga ham qo'yish mumkin. U yerga matn orqali videoingizni oldin bir qanaqadir tavsifini yozib, keyin chop etishingiz mumkin. Mana Rufat Nodirbek video blogging bilan shug'ullanish niyatlari bor ekan. Web dasturlash bo'yicha video tayyorlayapman deb yozibdi Nodirbek. Albatta kutib qolamiz, qo'ying. Endi yana bitta savol. Xo'p, Facebook'da ishlash usullarini ko'rdik. Savoldan oldin yana aytib ketay, bundan boshqa platformalar, Twitter bor. Twitter qanchalik ommalashgan O'zbekistonda yoki ommalashib bormoqda? Kimdir Twitter'da faolmi? Twitter'da faol foydalanuvchilarimiz bormi, qatnashchilar oramizda? Twitter'da auditoriya haqiqatdan ham unchalik katta emas, lekin sifatli auditoriya, oz bo'lsa ham soz deydi-ku. Kimlar foydalanadi Twitter'dan asosan? Jurnalistlar, qaysidir faol, ijtimoiy faol foydalanuvchilar ko'proq Twitter'da borligini ko'ramiz. Twitter'ning ommalashmaganining sabablaridan biri, umuman Amerikada ham bu haqda ko'p gapiriladi, foydalanishga noqulay yoki tushunish qiyinroq bo'lgani, ko'p o'ziga yangi odamlarni jalb qilishini qiyinlashtiradi degan bir ayblov bor. Haqiqatdan ham yangi odam uchun Twitterga o'rganish biroz qiyinroq bo'lishi mumkin. Unga javob berish, u yerdagi postlarni baham ko'rish yo'llari sal boshqacha. Одноклассникидан ham foydalanadiganlar bormi? Одноклассники hozir qanchalik jiddiy yoki bir ommalashgan? Bir masalan, O'zbekistondan millionlab odam kiradi, adashmasam, Одноклассникига. U yerda ham jiddiy sahifalar bor, jiddiy profillar, guruhlar bor. Agar o'sha o'zimizga mos auditoriyani topa olsak, albatta Одноклассникидан foydalanish ham zarar qilmaydi. Lekin nazarimda mavzular, foydalanuvchilar sifati, darajasi ancha past Одноклассникида. Shuning uchun agar ketgan vaqtingizga yarasha o'zingizga o'quvchi yig'ishga ko'zingiz yetmasa, ko'proq kuchingizni, vaqtingizni Facebookga sarflaganingiz ma'qul. Shuhrat, marhamat, gapirmoqchimisiz? Ovozingiz bizga eshitilmayapti, mikrofoningiz ishlayaptimi?
Eshitmayapmiz, Shuhrat. Shuhratni boshqalar eshityaptimi? Afsuski, eshitmadik. Balki mikrofonda muammo bordir. Yozishingiz mumkin yoki mikrofon sozlanganda keyin gapirishingiz mumkin. Fatima yozyapti. LinkedIn, Twitter chet elda mashhur. Bizda uncha ommalashmagan menimcha. Savolingiz eshitilmay qoluvdi. Yaxshi, Fatima. LinkedIn bu asosan professionallar shug'ul foydalanadigan, o'zlarining o'sha ish faoliyatlari bilan bog'liq ma'lumotlarini qo'yib boradigan ijtimoiy tarmoq. Hatto LinkedInning o'zida ham blog postlar yozish mumkin, bloglar ochish mumkin. Bilaman, o'zbekistonliklar orasida ham bor shu blog post yozib turadiganlar, ko'proq ingliz tilida yozadiganlarni ko'rganman. Buni ham albatta agar yo'nalishingizga, blogingizga mos kelsa, LinkedIn'dan ham foydalanishingiz mumkin. Ovozda muammo chiqsa, albatta menga xabar beringlar. Fatimada yana muammolar chiqayotgan ekan. Menimcha faqat Fatimada hozir shunaqa bo'lyapti. Baxtiyor, siz shu yerdamisiz? Bizni eshityapsizmi? Baxtiyorga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Agar eshitayotgan bo'lsa, Shuhrat yozibdi, O'zbekistonda Facebook auditoriyasi 300 ming ichida ko'proq biznes vakillari va ular ichida platajsposobni auditoriya mavjud. Instagram esa 300 ming atrofida va u yerdagilar ko'proq yoshlar. Shuhrat, bu raqamlarni qayerdan oldingiz? Menimcha ancha kam raqam ko'rsatyapsiz. Auditoriya 300 mingdan ko'p bo'lishi kerak Facebookda ham, Instagramda ham. Ikki milliarddan deb yozibdimi kimdir? Siz jami auditoriyani aytyapsiz, Azizbek. O'zbekistonliklar qancha Facebookda? Shuni so'rayapmiz. Instagramni o'zida hozir sizlarga aytaman. Kun.uz sahifasining auditoriyasi qancha va ularning deyarli hammasi o'zbekistonliklar yoki o'zbek tilidagilar deb bilaman. 721 mingta yergashuvchisi bor. Kun.uz saytida milliondan oshiqlari ham bor, anovi kim edi, Nizomiddinova degan aktrisa bor, bir ikkita shunaqa mashhur aktrisa qo'shiqchilarni, Zarina, o'shalarning foydalanuvchilari, muxlislari milliondan ham ortiq Instagramning o'zida. Facebookda ham adashmasam O'zbekistondan auditoriya kamida 1 million bo'lsa kerak, undan ko'p bo'lmasa agar. Baxtiyor, shu yerdamisiz? Ovoz, sizga mikrofonni bersak, Baxtiyor. Telegramdan bloger sifatida foydalanish yo'llarini bizga gapirib bersangiz. Chunki Baxtiyor, bilamiz, faol bloger, kursimizda ham bizga yordam beryapti. Telegramda ham mana shu bloger sifatida o'zining kanalini ochgan. Kanal nima? Undan qanday foydalanish kerak? Shu vaqtda bizga qisqacha ma'lumot bera olasizmi, Baxtiyor? Mikrofon orqali. Marhamat. Agar Baxtiyor sizda imkoniyat bo'lmasa, bu savol hammaga umumiy beriladi. Kim shu vaqtda gapirib beradi? Telegram qanchalik ommalashgan va undan biz qanday foydalanishimiz mumkin bloger sifatida? Bu savol. Muxlisa, balki siz gapirib berarsiz. Mikrofonni yoqdim, Muxlisa. To'g'risi, Telegramda haqiqatdan ham Baxtiyor akani o'sha darsimizdan keyin blog postlarini kuzatib turib, o'sha blog postda reklama qilib ketgan ekanlarda, keyin qiziqib qolgandim. Shunda haqiqatdan ham juda ajoyib bo'lgan. Rostdan ham Telegramda o'zlarining kanallari bor ekan. Haligi ikkita elektr kompaniyasini bitta kichkina odamcha, bitta bo'y baland odamcha juda ham hajviy tarzda qilib
shuna blog post yozgan ekanlar, haqiqatdan ham to'g'risi men qoyil qolgandim. Bu soha bo'yicha aslida qiziqmayman, lekin o'sha blog postdan keyin rosti Baxtiyor akaning yozgan blog postlarini, maqollarini, umuman blogini o'zini ham yaxshi ko'rib qolgandim. Endi haqiqatdan ham hozir nimagadir Telegram esimga kelmagan ekan. Agar o'ylaymanki, manam shunaqa sifatli, o'zimga yarasha o'quvchilarim bo'ladigan bo'lsa, jamiyatdagi muammolarni hal qilishda qanaqadir loyihalarim bo'lsa, yana jicha menga tajriba yetishmaydi. Agar o'sha tajribani o'zimda qanaqadir nima desam, tajriba to'play olsam, albatta Telegramda ham shunaqa alohida sahifa ochib o'quvchilar to'plab borishga harakat qilaman. Lekin men bironta odamni hali Telegramda unaqa o'zini kanalini ochib, bunaqa blogini nima desam, blog postlarini qo'yishini, shunaqa qiziqarli narsalar qilishini bilmagandim. Baxtiyor akaning xayoliga qanday kelgan ekan, bilmadim, lekin men uchun yangilik bo'lgan. Rahmat, rahmat Muxlisa. Menimcha hamma hozir Telegram ishlatadi, kanal nima, guruh nima, hammamiz yaxshi bilamiz. Mana Shuhrat yozibdi, Telegram yaxshi platforma, auditoriyasi ham turli xil, u yerda kanal ochish, botlar bilan ishlash mumkin, lekin bilasizmi, blog bu ikki taraflama kommunikatsiya, Telegram kanalda esa bir tomonlama, sizdan postlar chiqadi, lekin kommentlar yo'q. Guruh ochish yaxshi amaliyot deb o'ylamayman, deb yozibdi. Va Aziz ham bu yerda demak yozyapti, Telegram kanallarda asosan spam aylanadi, tuzukroq bir blog post chiqmayapti. Kanallar juda ko'p o'zbek tilida va ular orasida bema'nilari ham ko'p, jiddiy kanallar ham bor. Masalan, yangilik saytlari Daryo o'z, Kun o'z, Sof o'z va hokazo o'zlarining Telegram kanallariga ega. Kun o'zda adashmasam 200 mingga yaqinlashib qoldi o'sha kanalning o'zida u foydalanuvchilari, a'zolari soni. Xullas, kanallar ochish kerakmi? Albatta, bu ham bir platforma, ya'ni ozgina bo'lsa ham hamma platformadan foydalanish kerak imkoni boricha. Facebook, Twitter, Odnoklassniki, Telegram va Instagram. Instagramda maqolalaringizning havolasini qo'ya olmaysiz. Instagram asosan branding uchun yaxshi, ya'ni o'zingizni tanitish, rasmlar orqali fikrlaringizni, mavzularingizni qo'yib borishingiz mumkin. Masalan, Eldor eslatyapti, Troll o'z sayt yaxshi. Troll o'zining kanali ham bor, Instagramda profili ham bor. Bular hajviya orqali, kinoya orqali o'sha ma'lumotlarni, ijtimoiy muammolarni olib chiqishyapti. Bu ham bir qanaqadir yaxshi uslub, ham o'quvchini tez yig'adi, ham o'sha qaysir muammoga e'tiborni qaratishadi. Baxtiyorning Telegram bloger sifatida Baxtiyorning kanali bor, Kamanoir degan bir Facebook foydalanuvchi bor, bloger, balki tanirsizlar, balki yo'q, u ham kanalda o'zini Telegramda o'zining kanalini ochgan. Behzod Fazliddin degan shoir yigit bor, Facebookda ham yozib turadi fikrlarini, maqolalarini, she'rlarini. U ham kanali bor Telegramda. Masalan, mana Jamshidbek yozibdi bir nechtasini: Zafar Hoshimov, Mubashshir Ahmad, Abror Muxtor Ali, Davletov. Haqiqatdan ham mana ko'p ekan, bularning ham har birini blogerlar deb atasak bo'ladi. Hammasi ijtimoiy tarmoqlarda faol, Facebookda ham va mana Telegram kanallarida ham. Bular orasida qizig'i aynan diniy yo'nalishdagi kanallarning a'zolari ko'proq ekanini ko'rishimiz mumkin. Masalan, Abor Muxtor Ali, Mubashshir Ahmad, 10 ming atrofida bularning foydalanuvchilari bor. Nodir Zokirovning kanali ham bor edi adashmasam, deb yozibdi. Mening xabarim yo'q, bo'lishi mumkin. Demak, bu yerda shu Telegramdan foydalanish bo'yicha qanaqa fikrlar bor? Nodirbek tepada savol bergan ekan, hozir qaraymiz. Savolingizni qaytarib yozasizmi, o'tib ketgan bo'lsa?
Nodir Zokirov faqat gapirdilar, YouTube'da ishlash bo'yicha amaliy ko'nikma ko'rmadik deb yozibdilar. Amaliy mashg'ulot haqida so'rayapsiz buni, shundaymi? Afsuski, o'sha mashg'ulotga o'zim qatnasha olmadim, safarda edim, lekin YouTube'da undan avvalroq umuman yo'l yo'riq ko'rsatma bergan bo'lsalar kerak, Nodir Zokirov bilishim bo'yicha. Qanday qilib yaxshi video bloger bo'lish? YouTube'da kanal ochishni bilasiz, bu oson. Videoga olish uchun hozir kamera ham kerak emas, telefon orqali oddiy Android yoki iPhone bo'lsa, istalgan bir sifatli telefonda videoga olish mumkin. Va ularni tahrir qilish, montaj qilish uchun endi ozroq bir texnik malaka, bilimga ega bo'lish kerak. Buni ham maxsus telefon o'zida ham montaj qilish mumkin. Juda ko'p bepul mobil ilovalar bor, o'shalarni o'rnatib, o'rganib bu ishlarni qilishingiz mumkin. Spam nima deb so'rabdi Fatima. Spam bu Telegramda bo'lsin, Facebook, umuman email orqali ko'p keladi. Siz xohlamagan, lekin siz qanaqadir reklama yoki sizni aldovchi ma'lumotlar bilan boshqa saytlarga, boshqa manzillarga jo'natadigan ma'lumotni spam deymiz. Oxirgi amaliy mashg'ulotimiz bu darsimizdan keyingisi aynan internetdan xavfsiz foydalanish yo'llari haqida bo'ladi. Mana shunda spam nima, phishing nima va boshqa internetdagi viruslar, yolg'on va xavfli ma'lumotlar nima, ularni qanday aniqlaymiz, ulardan qanday himoyalanishimiz kerak, internetdan umuman xavfsiz foydalanish yo'l yo'riqlari haqida batafsil ma'lumot beramiz. Bundan keyingi hafta xuddi shu vaqtda o'zim o'taman, amaliy mashg'ulot bo'ladi. Va nimaga bu oxirgi darsimizni shu bilan tugatyapmiz? Chunki sizlar endi masalan bloger sifatida hamma ma'lumotlarni oldingiz, o'rgandingiz, endi tayyorsiz. Shu bilan birga endi xavfsiz ishlashni o'rganishimiz kerak. Shuning uchun ham bu ma'lumotlar muhim. Demak, ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlashda qilish kerak bo'lmagan yoki qilish tavsiya etilmaydigan nimalar bor? Shu vaqtda kim gapiradi? Mana ijtimoiy tarmoqda blog postlaringizni tarqatishni o'rgandingiz, lekin tavsiya etilmaydigan ayrim ishlar, odatlar haqida gapirib beradigan odam bormi? Ya'ni tavsiya etilmaydigan amallar. Facebookda yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda marketing, targ'ibot ishlarini olib borishda tavsiya etilmaydigan qanday amallar bor? Ya'ni nimalarni qilmaslik kerak? Odamlarning jig'iga tegmaslik uchun, masalan, yoki o'quvchini o'zingizdan uzoqlashtirmaslik uchun. Hozir Nodirbekdan bir fikr kepti, shuni o'qib bersam keyin javoblarni eshitamiz. Video tayyorladik deylik, videoni qayergadir kanalga a'zo bo'lish bo'yicha knopka qo'ygan yaxshimi yoki odamlar o'zi kanalga qo'shilgani qulaymi? Knopka qo'ysak xunuk ko'rinmaydimi? Videoning o'ziga knopka qo'ya olmaysiz, uni bosgan bilan baribir u boshqa siz xohlagan manzilga o'tmaydi. YouTube'dagi kanal haqida gapirayotgan bo'lsangiz, subscribe, ya'ni obuna bo'lish uchun alohida tugmacha bor. O'sha odamlar o'sha orqali sizga obuna bo'ladi. Kanal haqida Telegramdagi kanal haqida gapirayotgan bo'lsangiz, videoning ostiga matn sifatida albatta manzilingizni qoldirishingiz mumkin. Shuhrat, marhamat, sizni eshitaylik. Shuhrat yozibdi, sizning auditoriyangizga mos kelmagan guruhlarga postlarni spam ravishda yuborish hamma guruhlarga. Bir martadan ko'p qo'shsangiz spam hisoblaydi ko'pchilik. Demak, qilish tavsiya etilmaydigan ishlar haqida aytdilar Shuhrat va Fatima ham yozibdi, tez-tez bir guruhda yoki bir xil mavzuni qayta-qayta qo'yish yoki ikkinchisi mavzuga aloqasi bo'lmagan guruh yoki sahifalarga
post qo'yish to'g'ri, bu ham to'g'ri. Azizbek gapirmoqchi, aziz, marhamat. Assalomu alaykum, eshityaptimi? Va alaykum assalom, eshityapmiz. Shu spam qilmaslik uchun guruhlarda, to'g'ri guruhga o'zingizni maqolangizni linkini tashlash kerak yoki bir marta tashlash kerak. Agar ko'proq ko'p tashlasangiz, sizni spamer deb o'ylab, keyin sizni guruhdan chiqarib yuborib, sizga qarshi bir chora ko'rishlari mumkin. Keyin ko'p odamlarga ham yoqmaydi bu narsa. Ko'p narsa ko'p marotaba tashlasangiz agar gruppaga bitta narsani. To'g'ri, yaxshi. Demak, tepada ham fikrlar bo'ldi, yana shularni ham o'qib bersam, mana Jamshidbek Odilov yozdi, boshqalarning sahifasiga post qoldirib ketmaslik, ismi Gul yozyapti, me'yorni bilish, turli sahifalarga post qoldirmaslik, mavzuga mos joylarda post qoldirish va muxlisa yozgan, hadeb bir guruhga post qo'ymaslik, boshqa kompaniya va mashhur brendlarning sahifalariga, yana mavzuga aloqasi bo'lmagan insonlarning sahifasiga qo'ymaslik. Va Jamshidbek yana yozibdi, me'yorni bilish, to'g'ri kelgan joyga post yozmaslik, blog postimiz mavzusiga mos kelmaydigan guruhlarga yozmaslik va boshqalarning sahifasiga post qoldirib ketmaslik. Hamma fikrlar to'g'ri, bir-birini to'ldirgan. Xulosa qiladigan bo'lsak, umuman sahifa, bu stranitsa, sahifaga siz odatda post qoldira olmaysiz. Post qoldirganingiz bilan u asosiy sahifada ko'rinmaydi. O'ng tomonda qanaqadir burchakda hech kimning ko'zi tushmaydigan joylarda ko'rinadi. Shuning uchun sahifaga post qoldirmaganingiz ma'qul. Uni deyarli hech kim ko'rmaydi. Guruhlar haqida gapirganda odatda haqiqatdan ham guruhning mavzusiga, yo'nalishiga blogingiz mos kelgani bilan bitta blog postni qayta-qayta har kuni qo'yishsangiz, masalan, hammaning joniga tegadi, guruh adminining ham joniga tegadi, nafaqat postingizni o'chirib, balki o'zingizni chiqarib yuborish ham mumkin. Yoki mavzuga aloqasi yo'q, masalan, Voditeli Toshkenta degan, Toshkent haydovchilari degan guruhga bir ta'lim haqida bitta narsa qo'ysangiz, albatta u yo'nalishi mutlaqo mos emas, u guruhni qattiq nazorat qilishadi, tezda postingizni o'chirib yoki o'zingizni ham guruhdan chiqarib yoki hatto ban qo'yib bloklab qo'yishlari ham mumkin. Va yana bir narsa bor, shaxsiy profilga qo'yganingizda ham tag qilish funksiyasi bor Facebookda, ya'ni do'stlaringizni o'sha postga ulab qo'yishingiz mumkin ismini. Bu ham tavsiya qilinmaydigan amallardan biri. Nega? Masalan, shaxsan mening nomimni qanaqadir har xil postlarga tag qilib qo'yishlarini yoqtirmayman. Chunki u postlarga mening aloqam yo'q. Xuddi shuningdek, do'stlaringizga bu narsa yoqmasligi mumkin. Agar ular Facebookdagi sozlamalardan tag qilingan postlar uning bosh sahifasida ko'rinishini to'xtatib qo'yadigan funksiyani ishlatib qo'ymagan bo'lsa, tag qilsangiz, o'sha maqola avtomatik tarzda o'sha do'stingizning sahifasida ko'rinadi. A do'stingizga bu maqola yoqmasa-chi, ya'ni uning ruxsatisiz uning sahifasiga, uning shaxsiy profilidagi sahifaga siz post qoldirayotgan bo'lasizda, bu etikaga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ko'pchilik norozi, meni tag qilmanglar va hokazo. Buni o'sha sozlamalarga kirib o'chirib qo'yishingiz mumkin. Birov sizni tag qilsa ham, u sizning sahifangizda ko'rinmaydi, lekin buni hamma ham bilmaydi. Demak, keyin ko'pchilik tag qilib aloqasi yo'q insonlarni qo'shadi postga, uning shaxsiy sahifasida ham paydo bo'lsin deb, lekin bu ham yaxshi natija bermaydi deb mana Shuhrat ham yozibdi. Va Azizbek ham shuni aytmoqchi edim deb yozibdi. Baxtiyor G'oziyev yozyapti, menda bir usul bor. Masalan, Extreme Reading Uzbekistan Flash Mobi uchun qo'ygan post ichida FM radioni eshitganimni aytib, tag qilib ketganman. Bu radioga yoqqan va ular share qilgan. Bu reklamaga muhtojlarga yaxshi bo'lsa kerak. To'g'ri. Mana shunday holatlarda, ya'ni tag qilish bekorga chiqarilmagan, u albatta tag qilish kerak, lekin buni ko'p ishlatib, bu funksiyani suiiste'mol qilmasligimiz kerak. Ya'ni haqiqatdan ham bu post qaysidir do'stingizga yoqishiga yoki unga aloqasi bo'lishiga yoki u buni share qilib fikr bildirishiga ishonchingiz komil bo'lsa, albatta tag qilish kerak, lekin ko'proq odam o'qisin deb hammani tag qilish yaramaydi. Bu to'g'ri, yaxshi odat emas. Mana Baxtiyor aytgan misol yaxshi. Qanaqadir
flash mob yoki bir ijtimoiy kompaniya boshlagan bo'lsangiz, buni katta saytlar ham ko'rib, o'qib, o'zlari ham shu mavzuda yozishini istasangiz, albatta ularni tek qilish foyda beradi. Fatima yozibdi, men o'zim xohlamagan holatda Telegram guruhlariga a'zo bo'lib qolyapman yoki kimdir meni qo'shsa kerak, shu borada qandaydir to'siq qo'yish mumkinmi? Bu haqda keyingi mavzularda yoritilganmi? Face Telegramda sizning kontaktingizga ega yoki sizga do'st bo'lgan istalgan odam guruhga qo'sha oladi. Bilishim bo'yicha Telegramda aynan guruhlarga qo'shishni cheklash imkoniyati yo'q. Qaysidir do'stingiz Telegramda, demak, sizni qo'shib qo'yyapti. Va buning yo'li o'sha guruhdan chiqib ketish va kim qo'shganini bilsangiz meni qo'shmang deb ogohlantirib qo'yish. Cheklasa bo'ladi, deyapti Jamshidbek. Balki Jamshidbek gapirib berarsiz mikrofon orqali yoki yozib. Demak, nastroyka orqali Telegramda ham cheklasa bo'lar ekan. Gapirsangiz yaxshiroq, agar mikrofoningiz ishlayotgan bo'lsa. Yana qanday savollar bor kimda? Xullas, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana Jamshidbek yozibdi. O'sha sozlamalarga kirasiz, privacy and security, o'sha xavfsizlik va shaxsiy daxlsizlik degan qatorga o'tib, guruhlar qatoriga o'tib, bu narsani to'g'irlasa bo'lar ekan. Demak, siz blogersiz, bu faqat mana Mediumda ochdik. Endi bundan buyog'iga sizlardan uy vazifasiga blog post yozing deb so'rab o'tirmaymiz. Bundan buyog'iga faol bo'lishlaringizni so'raymiz. Albatta, yozinglar blog postlarini yozib, o'sha sahifalarga o'zingizning blogingizga qo'yib boring va u yerdan keyin albatta Sahar maktabi blog blogerlari degan sahifani belgilang, o'sha sahifada ko'rinadi. Azbek yozibdi, Twitterda yoqmaydigan funksiya, bu 140 tadan ko'p so'z yoza olmaysiz. Shuning uchun aytilganki, Twitter is not a chat deb. Twitterning o'ziga xosligi ham shunda, ya'ni o'sha ko'p narsa o'qishni xohlamaydigan, tez-tez va dolzarb eng so'nggi yangiliklarni yoritish uchun qulay. Twitter shuning uchun yangiliklarning eng so'nggi yangiliklarni odatda odamlar Twitterdan qarab o'qishga harakat qilishadi va mashhur odamlarga ham qulay. 140 ta so'z bilan qanaqadir fikrini aytishadi. Nodirbek yozibdi, men video tayyorlamoqchiman, kompyuterda dasturlash bo'yicha amaliy dastur tuzib ko'rsataman. Doska yoki o'zimni video olib qo'ymoq qilmoqchi emasman. Bu qanday natija beradi? Juda yaxshi natija beradi, agar o'sha professional chiroyli tarzda amalga oshira olsangiz. Maxsus dasturlar bor bu ishni qilish uchun va o'sha bu haqda videolar ham ko'p, o'sha videolarni ko'ring, qanaqa dasturlar orqali tayyorlashgan o'rganib, internetda hozir bepul o'sha o'rgatuvchi resurslar juda ko'p, buni o'rgansangiz bo'ladi. Mana Jamshidbek yozibdi, kompyuter ekrani videoga olinadi bunaqa holatda deb, ya'ni aynan kompyuterda o'sha kodlarni yozib tushuntirayotganingizda kompyuter ekraningizni videoga olib boradigan dasturlar bor, o'shandan foydalansangiz bo'ladi. Baxtiyor yozyapti, bloger sifatida tanilish uchun boshqa blogerlarni tahlil qilib blog post yozishga qanday qaraysiz? Faqat tahlil asosli va mantiqiy bo'lishi kerak.
Bu ham yaxshi, qiziq, boshqa bloglarni, blog postlarni tahlil qilib blog post yozishingiz ham mumkin. Yana bir narsa, blogingizni yoki blog postingizni ommalashtirishni yo'li hozir yangiliklar saytlari ko'paygan, Daryo.uz, Kun.uz, Xabar.uz, Sof.uz hammasi axborotga va ayniqsa tahliliy materialga muhtoj. Agar yaxshi blog post yozib, to'g'ridan-to'g'ri o'sha Kun.uzdagi o'sha adminga yoki saytga yuborsangiz, shunaqa narsa yozdim, saytingizda chiqaring deb jon deb chiqarishadi, yaxshi narsa bo'lsa. Va oxiriga blogimning manzilini ham qoldiring desangiz, ular qoldirishadi. Shu orqali ham anchagina odam sizning yozgan narsangizni o'qish yoki blogingizni tanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Mana o'sha videoga olish bo'yicha dasturlarni ham yozib beribdi Jamshidbek. Nodirbek, agar o'zbek tilida dasturlashni o'rgatadigan shunaqa darslar qilsangiz, bu juda ham zo'r, chunki bunaqa darslar rus tilida bor, ingliz tilida bor, o'zbek tilida menimcha yo'q yoki juda kam. Faqat sifatli yaxshi qilsangiz, o'quvchi, albatta o'quvchi topa olasiz. Biror bir bloger bilan raqobat qilishga qanday qaraysiz? Balki yaxshiroq natijaga erisharsiz, ya'ni ochiqchasiga raqobatda bo'lish deb yozibdi Azizbek. Qanday raqobat haqida gapiryapsiz? Shu yerda eslatib ketay, bizda o'tgan safar ham aytgandim, Sahar maktabi blogerlar o'rtasida musobaqa o'tkazyapti. Buni keyingi hafta e'lon qilamiz. Blogerlar chempionati bo'ladi. G'oliblarga maxsus sovg'alar bor, sizlarga yoqadigan sovg'alar bor. Har biringiz albatta qatnashing. Mana yozgan blog postingizlarni ko'ryapman. Albatta g'oliblikka da'vogar bo'la olasizlar. Shuni har biringizlardan so'rayman. Qanaqadir mavzu tanlash bo'yicha bir agar maslahat kerak bo'lsa, bemalol yozib, menga bog'lanib fikr olishinglar ham mumkin. Yozishni boshlashdan oldin. Oxirgi, demak, bu darsimiz uchun berilgan uy vazifasidan hammaning xabari bor. Shu bloglarni targ'ib etish bo'yicha o'zingizni marketing rejangizni tuzing deb vazifa bergan edik. Agar bajarmaganlar iltimos jo'natinglar bundan oldingi vazifalar. Ya'ni hali blogini Mediumga qo'ymaganlar yoki bizning bloger shu Sahar maktabi sahifasiga blog postlarini ulamaganlar albatta buni ham bajarib qo'yinglar, hammasini nazoratga olamiz. Bu darsimiz oxirgi dars bo'lyapti, ya'ni bundan keyingi dars amaliy mashg'ulot bo'ladi internetda xavfsiz foydalanish yo'llari haqida. 4 ta dars bo'ldik, bo'ldi va 2 ta mashg'ulot bo'lyapti. Hamma uy vazifalarini topshiringlar. Bu darslarga qatnashish bo'yicha baholar albatta baholaymiz oxirgi darsdan keyin va muvaffaqiyatli yakunlaganlarga maxsus sertifikat beriladi. Savollar bormi yana qo'shimcha? Dasturlash bo'yicha muxlisi so'rabdi, qiziq qiziqaman deb. Agar dasturlashga qiziqsangiz, ingliz tilini yaxshi bilsangiz, ingliz tilida bepul video kurslar juda ham ko'p. Matnlar, matni ham bor va videolari ham bor. Rus tilida ham bo'lish kerak. Rus tilida ham hozir hamma materiallar bor va o'zbek tilida sekin-asta mana Nodirbekka o'xshagan yigitlar, mutaxassislar mana tayyorlamoqchi ekan. Albatta o'zbek tilida bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. Ingliz tilida Nodirbek, bu bugungi darsimiz uchun uy vazifasi, agar matnni o'qigan bo'lsangiz, blogingizni targ'ib qilish va o'zingizga ko'proq o'quvchi yig'ish bo'yicha marketing rejasini tuzish haqida edi. Bu dars email orqali yuborilgan, dars saytga ham qo'yilgan, albatta tanishib chiqib uy vazifasini bajarib topshiring.
Darsimiz oxirida Azizbekka navbat bersak-da, Azizbek uy vazifasini yuborgan slayd bilan chiroyli qilib yuboribdi. Shuni bir 5 minut vaqt bersak, Azizbek, shuni bizga qatnashchilarga ko'rsatib bersangiz. Agar kompyuterda bo'lmasangiz, demak faqat gapirib berasiz. O'sha yozganlaringizni gapirib tushuntirib bering. Bir misol, ya'ni Azizbek o'zining uy vazifasini hozir tushuntirib beradi. Marhamat, mikrofon sizga beramiz. Jamshidbek, siz ham dasturlash bo'yicha o'qiysizmi o'zi yoki ishlaysizmi? Axborot texnologiyalari universitetidan. Juda yaxshi. Hozir dasturlash umuman programmist, web developer eng ommalashgan, eng yaxshi rivojlanayotgan va kelajagi porloq soha. Agar kimdir qaysi sohada karyera qilaman deb o'ylanayotgan bo'lsa, kelamasdan shu sohadan ketishni tavsiya qilgan bo'lardim. Mana buning shu maxsus universitet 4 yillik bakalavr va magistratura sohalari bor, lekin aslida bu bakalavr darajasi 4 yil o'qishingiz shart emas, maxsus 3 oylik boshlang'ich kurslar bor. O'sha kurslarni o'tib, boshlang'ich masalan boshlanishga o'shalarni o'rganib ham, agar keyin mustaqil yaxshi o'rganib ketsangiz, o'sha ko'proq bu nimaga? Sizning malakangizga bog'liq. O'sha ishni bajarishni uddalasangiz, istalgan kompaniya sizni ishga oladi, diplomingizga qarab o'tirmaydi. Azizbek, sizni kutyapmiz. Gapirasizmi? Chiqib ketdi shekilli Azizbek. Bizda dasturlovchilar ko'p ekan, mana уже suhbatimiz to'liq shu mavzuga o'tib ketdi. Shuhrat, gapirmoqchimisiz, marhamat. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Bezodaga men endi eshitilyapti, chunki telefondan kirdim. Ha, eshityapmiz. Bezod. Men Toshkent axborot texnologiyalari universitetida bakalavr yo'nalishini bitirganman. Hozirgi paytda magistratura. Ovozingiz uzilib qoldi. Qaytadan urinib ko'ring. Shuhratni yo'qotib qo'ydik. Azizbek, sizga navbat beraylik, marhamat. Ekranni yoqib bizga. Agar xohlovchilar bo'lsa, ularni. Shuhrat, sizda ovoz uzilib qolyapti. Endi gapiringchi. Hozirgi paytda universitetdan talabalarni o'qishga taklif qilamiz, mobil ilovalar yaratishni o'rgatishga va keyinchalik ish bilan ta'minlash bilan birga. Va hozirgi paytda biza Amerika, Yevropaga har xil va o'zimizni ichki bozorga mobil ilovalar yaratyapmiz va yaqinda biza shu internet marketing bo'yicha yo'nalish ochmoqchimiz. Shuning uchun ko'proq shu Facebook, Instagram va Telegramda kanallarni, guruhlarni yuritish, har xil biznesni rivojlantirish bo'yicha faoliyatimizni boshlamoqchimiz. Yaxshi. Juda yaxshi ma'lumot. Buni o'sha Facebookdagi guruhimizga tashlang. Aniqroq o'sha qayerga qanday bog'lanish kerak qiziqqanlar bo'lsa, bog'lanishadi. Yaxshi, yaxshi ma'lumot. Rahmat. Azizbek, ekranni ko'rsatish uchun kompyuterda bo'lsangiz, shu o'rtada ekranni tugmasi bor, rasmi o'shani bosasiz, kompyuteringizdagi ekran bizga ko'rinadi keyin.
Tushundingizmi? Sizga marhamat Azizbek, mikrofon orqali gapirib ekranni ko'rsatishingiz mumkin. Hozir shoshmay turingchi. Endi qilib ko'ringchi Azizbek. Agar ishlamasa, demak faqat men buni qila olaman, unda siz faqat gapirishingizga to'g'ri keladi. Siz gapiring, men sizga prezentatsiyangizni ochib ko'rsataman shu yerdan. Bo'ladimi? Xo'p, mayli. Eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Bestaga ochasizmi? Ochdim, ko'rinyaptimi? Yo'q, ko'rinmayapti. Boshqalarga ko'rinyaptimi? Ha, bo'lib ko'rindi. Yaxshi, mana shu Azizbek tayyorlagan marketing rejasi. Marhamat, gapirib tushuntirishingiz mumkin. Men bugun sizlarga o'zimni tuzgan marketing rejam haqida aytib bermoqchiman. Marketing mavzuim marketing auditoriyani ko'paytirish va ishlash ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish rejasi. Keyingi slaydga o'tamiz. Keyingi slayd. Keyingi slaydga o'tdim. Ko'rmayapman. Albatta, asosiy urg'uni kontentga berish kerak, chunki yaxshi sifatli kontentsiz hech qanday marketing bo'lsa ham auditoriyangizni ko'paytira olmaysiz. Shuning uchun kontent birinchi o'rinda sifatli, o'zingiz yozgan blog postlar bo'lishi kerak. Marketingni olib borish uchun asosan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishni ma'qul ko'rdim. Prezentatsiyada sizlarga qanday qilib ijtimoiy tarmoqlardan marketing yo'lida to'g'ri foydalanish mumkin ekanligini ko'rsatib beraman. Kingsley. Hozirda dunyomizda ijtimoiy tarmoqlar va messenjerlar juda ham ko'p bo'lib, odamlar ularni kundalik hayot shu smartfonlar olayotgan bir paytda hayotimizda internetsiz umuman tasavvur qila olmaydigan darajaga yetib keldik deb o'ylayman. Eng mashhur ijtimoiy tarmoqlar hozirda Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp, YouTube, VKontakte, Odnoklassniki, Snapchat va bu qatorni uzoq davom ettirish mumkin. Snapchat O'zbekistonda ham ommalashgan deb o'ylaysizmi? Qanchalik biznikilar foydalanishadi? Snapchat Odnoklassniki yoki VKontaktedan ko'proq rivojlangan deb o'ylayman. O'zbekistonda? O'zim tanishlarim ham Snapchatga ko'proq kirishadi. Yoshlar orasida demak ommalashgan. Reytingim bordi. Eng mashhur ijtimoiy tarmoq bu so'zsiz Facebook. Facebook ochilganiga
necha yil bo'ldi bilmadim kuya, lekin eng birinchi ochilgan ijtimoiy tarmoq Facebook hisoblanadi. U faqatgina kollej Garvard talabalari uchun Mark Zuckerberg tomonidan yaratilgan edi. Hozirgi kunga kelib Facebookda 2 milliarddan oshiq Facebook 2 milliarddan oshiq auditoriyaga ega. Ikkinchi o'rinda esa Facebook kompaniyasiga tegishli bo'lgan Instagram foto hostingi juda ham hozir rivojlangan. O'zbekistonda ham boshqa davlatlarda ham juda ham rivojlanib jadal ustida rivojlanib ketdi. 3-chi, 4-chi o'rinda YouTube hamda Twitter o'rin olgan. King slide'ga o'tsak. King slide'ga keyingisiga o'tdik. King slide. Eshitilyaptimi? Eshityapmiz. Keyingi slaydga o'taylik. Keyingi slaydga o'tdim. Auditoriyani xarajatsiz yig'ish yo'llari degan slayddamiz hozir. Sizda kech ko'rinayotgandir. Alo. Marketing reytingga ham yetib keldik. Shu auditoriyani yig'ishda ikki xil uslub bor. Bu qandaydir mablag' sarflab xarajat bilan auditoriyani o'sishiga sabab bo'lish yoki xarajatsiz kundalik hayotda ko'proq messenjerlarga yoki ijtimoiy tarmoqlarga ko'proq vaqt ajratib shu xarajatsiz uni ko'paytirish, auditoriyani ko'paytirish. Albatta bunga sizga o'zingiz reklama platshatka ya'ni reklama maydoni qidirishingiz kerak bo'ladi. O'zingizni sohangizga mos bo'lgan va o'quvchilari ko'p bo'lgan o'zingiz bir reklama maydon topishingiz kerak bo'ladi. Yaxshi. Ikkinchi yo'l esa auditoriyani faqatgina reklama yordamida ko'paytirib bo'ladi deb o'ylasangiz xato qilasiz. Xarajatsiz marketingning birinchi va eng muhim jihati shunda, siz ko'proq yozib, ko'proq analizni, ko'proq optimizni oshirishingiz kerak bo'ladi. Kuniga kun mobaynida ko'proq blog post yozishingizga to'g'ri kelib, unda har xil muammolarni olib chiqib, teglar yordamida blog postingizni mashhur qilish mumkin. Hozirda yangi messenjerlarda, yangi ijtimoiy tarmoqlarda geolokatsiya degan narsa chiqqan. Geolokatsiya, ya'ni qayerda bo'lsangiz, o'sha joyingizni, manzilini ko'rsatasiz. Shu o'zingizni o'sha tarafda, o'sha joydagi odamlar uni blog postingizni ko'rib, sizni blogingizni tanib olishi mumkin. Shu geolokatsiya yordamida ham ko'paytirishingiz mumkin auditoriyangizni. Geolokatsiya deganda o'sha o'zingizga yaqin atrofdagi regionlardan odam auditoriya topish nazarda tutyapsiz. Ha, shunday. Tushunarli. Rahmat Azizbek. Demak, Azizbek bizga slide show orqali prezentatsiya qilib ko'rsatdi. Sizlar uy vazifasini bunaqa qilib tayyorlashinglar shart emas. Oddiy Word formatda yozib yoki sayt orqali topshirsanglar ham bo'ladi. Azizbek chiroyli qilib taqdim etib berdi. Azizbekka savollaringlar bo'lsa, berishinglar ham mumkin.
Bugungi darsimiz ham shu bilan nihoyasiga yetdi o'rtoqlar. Savol, qo'shimcha fikrlar bo'lsa, bemalol so'rab, yozib yuborishinglar mumkin. Snapchatdan bizda to'g'ri foydalanmaydi ko'pchilik deb yozibdi Muxlisa Urufjonova. Bu gapga qo'shilmagan bo'lardim. Hamma har xil, lekin ko'pchilik, masalan, o'zim ko'rganlarim orasida ko'pchilik Snapchatdan foydalanishni boshlagan. Tushunarli. Anvar G'afur yaxshi fikr bildiribdi. Mikrofonni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi endi Azizbek, agar fikringiz tugagan bo'lsa. Xo'p, rahmat. Lekin Anvar G'afurovning yozishi bo'yicha asosan faqat ma'lumotlarni yig'ibsiz, biror muammoni ko'tarmagansiz degan. Endi uy vazifasidan maqsad aynan qaysi? Ya'ni bu fikrda ham jon bor. Ya'ni Azizbek aynan o'sha Facebook yoki Instagram, Twitterdan foydalanaman deb o'sha statistikalarni keltirgansiz, lekin aynan qanday uslub bilan mana shu platformalarda ishlamoqchisiz? Aynan aniq misollar bilan yozganingizda batafsilroq, masalan, shu shu guruh yoki sahifam bor yoki shu guruhlarga qo'ymoqchiman deb konkret rejani taqdim etishingizni so'ragan bo'lardik. Shunda biznes reja yoki o'sha marketing rejasi aniqroq bo'ladi. Yana kimda qanaqa fikrlar bor? Yana bir marta eslatib o'taman, blogerlik chempionatini e'lon qilamiz. Keling, keyingi hafta hamma shunga tayyor tursin. Hammanglarni qatnashishingizni kutamiz. Va uy vazifalarini iltimos o'z vaqtida topshiringlar, hali ham vaqt bor. Bugun demak, o'quvchi yig'ish, auditoriya bilan ishlash haqida gaplashdik. Dasturlash bo'yicha bepul kurslar haqida so'rashdi yuqorida. Khan Academy degan sayt bor. Yana udacity.com. Xullas bunaqa bular asosiy hammasi ingliz tilida, lekin agar ingliz tilini bilganlar bo'lsa, mana shu platformalardan, bepul resurslardan foydalanishlari mumkin. Bunaqa saytlar juda ko'p. Chempionat ma'lum bir mavzularda bo'ladimi deb so'rayapti Ismigul. Chempionatning mavzular bo'yicha aniq cheklovi bo'lmaydi. Umuman ijtimoiy ahamiyatga ega, foydali bo'lgan istalgan mavzuda yozishingiz mumkin. Nafaqat blog post, balki boshqa multimedia elementlaridan ham foydalanib, podcast yoki video ham qilishingiz mumkin. Umuman ijodiy erkinlik beriladi to'liq. Mana Azizbek shunaqa saytlarni yozdi, udemy.com, Coursera, bularning hammasi mashhur shu aynan bepul kurslar berish, hatto ayrimlari sizga sertifikat ham beradi. Harvard, Massachusetts texnologiya instituti kabi mashhur universitetlarning sertifikatini ham beradigan kurslar bor va bepul bu kurslar. Agar muvaffaqiyatli tamomlasangiz, sertifikat ham berishadi. Demak, shu yerda bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Hammangizga qatnashganingiz uchun katta rahmat. Qo'shimcha fikr, savollar bo'lmasa, darsimizni shu yerda yakunlaymiz. Chatda agar qo'shimcha fikringizlar bo'lsa, yozib turishingiz mumkin, ma'lum vaqt ochiq qoldiramiz. Hammaga qatnashganingizlar uchun katta rahmat.
Thank you.